assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari nevrozga tabiiy chora nevroz jizakilik tez toliqish ozib ketish uyqu buzilishi ishtaha yo'qolishi holsizlik singari alomatlar bilan namoyon bo'ladi bu xastalikka qarshi inson o'ziga o'zi yordam bermasa olingan muolajalar deyarli natija ko'rsatmaydi buning uchun bemor o'ziyu atrofdagilarni yaxshi ko'rishi jahl hasad nafratni yengishni o'rganishi kerak kuniga 3 mahal ovqatdan keyin yarim stakandan shivitli choy ichish nerv tizimini tinchlantiradi bu borada lavlagi va asalli darmon dori ham qo'l keladi ushbu maqsadda 3 stakan lavlagi suvini 3 soatga sovuq joyda qoldiring so'ngra teng miqdorda tabiiy asal bilan aralashtiring darmon hammasini kuniga ikki uch mahal ovqatdan yarim soat oldin qabul qilish kerak uyqusizlikda esa bir stakan qaynagan suvga bir osh qoshiq asal va yarimta limon suvidan aralashtirib ichish ancha samara beradi yani yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing kanalimizga obuna bo'ling layke bosing va kommentariya qoldiring